Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun seni bosib, obuna degan tugmalarni pastda bosib qo'ysalaring, obuna bo'lmagan obunani bosamiz, naykni bosamiz. Hurmatli obunachilar, mana birinchi mashinamiz, Spark avtomashinamiz. 2015-yil, 2013, top toza desak ham bo'ladi, Lacetti 1.8. Mashinani tozalarini olishga harakat qilyapmiz. 2014 mokri asfalt, Sergelidan davom etyapmiz. Cobalt mana tozalaridan desak ham bo'ladi. Bitta Damas avtomashinamiz Sergelidan 2020-yil. Qayerda do'stlar? Lacetti 1.6 avtomat 2012-yil. Nexa 2 avtomashinamiz. Bitta Cross kraska bor 2010-yil. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun mana Sergeli mashin bozoridamiz 5-fevral. Xudo xolasa bombalari bo'ladi videoni. Like bosmaganlar like'ni bosinglar. Obuna bo'lmaganlar podpisasini bosib, obuna degan tugmalarni pastda bosib qo'ysalaring, bizning kanalimizga sal yordam qilgan bo'lasizlar. Jigarlar paddishkadan to'xtamanglar. Xudo xolasa mana yo'l ekay. Mashinalarni bir chekadan syomka qilishni boshlaymiz azizlar. Boshladik bo'lmasa. Obunachilar mana birinchi mashinamiz Spark avtomashinamiz 2015-yil. Az danillarni yana dalcha so'raymiz. Ko'rib turibsizlarmi holatlarini qanday? Mana top toza turibdi lekin mashin. Kraska holatlari qanaqa bo'ladi buni? Kraskasi do'stlar top toza. Oynalarimizga orqa oynalar parda qo'yilgan, vitravikler taqilgan. Mashin toza turibdi mana ichlariga qirilgan joylari yo'q apshikada elektronni. Xo'sh. Probellari. Ha, so'raymiz birodar. 113 mingmi? Xo'p, do'stlar, mana probellarni ko'rsatib ketamiz. 113 minggacha yurgan. Xo'p, motor holatlari. Nechchilik motor bu aka, kattasimi? Katta motor deb turibdi. Chixollar bor, kovriklar. Zo'r. Mana bu registratorchalarda ham yaxshi qo'yilgan ekan. Xullas, olasizlar, tayyor mashina, xarajati yo'q. Gazlarimiz ham bor ekan, 3-chi pakinani emulyatorlar mana. Oyoqni yoniga qo'yilgan. Kraskasi tozasidan Spark o'rtoqlar mana. Katta motor 1.5 mi shunaqa bo'ladi-da bular. Mana 3-chi pakinani gaz rediktorlari. Motorlar hali ochilmagan bo'lsa kerak, ya'ni dehqonchilik mi, tirikchilik mi sizniki? O'zlarini mashinasi dehqonchilik tirikchilikka bas. Ana nimalarga ham yaxshi chashkalar ichiga qo'shimcha rezinkalar qo'yilgan ekan, ancha do'qillamaydi. ABS-lari ham bor, azizlar. Sparkdan ham oling deb kommentariy yozatgan aziz obunachilarimizga mana toza Spark 2015-i balon holatlarimiz. Yaxshi holatda Saketskiy zavodskiy. Yana nimalarni aytamiz? Orqa stopliklar ham o'ziniki radnoy mana. Hamma narsasi ishlab turibdi. Bemalol texotdan ham o'tkazib olaverasizlar, xudo xolasa. Gaz balonchamiz 65 talik bu. Mana. Yangi ekan gaz balonim. Yaxshi. Xo'p. Nima xarajat qiladi endi aka? Oladi, minadimi? Zo'r. Telefon nomeringiz nechchi? Nech pul deymiz, narxini ayting. 8700 deymiz. Ha, 8700 o'tamizmi bo'lishi? Azgina o'tamiz. Azgina o'tadi. Mo'ljal 8 ekan deysan aka? Yo'q, yo'q, 8. 8 tepasimi? Ha, tepa. Zo'r unda. 8 tepasi gaplashiladi. Telefon nomerini nechchi yozamiz? 97lik. 97lik kodi bilan 704 1147. 1147 ga aloqa chiqasizlar, mashina shaharda. Shaharda, Toshkent. Bemalol ana variant-variantlar degan joylarchi. Variantga katta pul bersa beriladi. 4000, 5000 bersa variant. Boshiga 4-5000 dollar bilan bo'lsa gaplashamiz deb turibdi mana. Akalar yo'l akay ko'rib savdo qilinyapti. Akaga telefon qilib bemalol gaplashishlaring mumkin. Hurmatli obunachilar, 2013 top toza desak ham bo'ladi, Lacetti 1.8 va hojibovni o'zi mingan ekan jumaga, to'y-poyga. O'zi yurgani ham 151 ming dedingizmi? 52. Ha, 152 mingga yurgan. Faqat mana bu kirloda mana shuncha joyda petnosi bor deyapti aka, mana shu yerdan. Mana shu yergacha petnosi bor, qolgan joyiga javob ustalaringga olib kelib ko'rsatib olasizlar deb turibdi. Ikkinchi pozitsiya sakatskalarim radnoy, pokrushkalari ham yaxshi holatda. Mana bu abitsivkalari ham zo'r turibdi, o'ziniki radnoy. Mana motorlarini ham ko'ryapsizlar. Endi dehqon odam mana yuvib tayyorlab olib kelmagan Delco akkumulyatorlar. Choklari ham but-butun, udar yemagan. Gazda yurmagansiz-da, hoji bo'l? Benzinda haydagansiz. Yo'q, benzin. Zo'r qilibsiz, lekin shu joyini ha, bo'ldi, qo'yib qo'yavering aka, men narada olaman. Xo'p, do'stlar, mashinga bir qo'l mashina, xudo xolasa. O'zingiz salondan olgansizmi bu? Yo'q. Ha, ikkinchi qo'lmasiz? Ikkinchi qo'l. Ikkinchi qo'l ekan. Oynalar ham radnoy turibdi. Endi yoshi katta odam mingan bilasizlar. Ikkinchi pozitsiya elektron oyna. Mana ularni hali yechmaganimmi deyman, salafonlarda aka. Xo'p, mana video registratorlari bor. Ana sidinalar ham top toza turibdi, o'ziniki radnoy. Gilamlari ham o'ziniki. Yaxshi. Mana ularni ham ko'rsatib o'raylik. 152 ming yurgan ekan mashina. Mana bu o'zini avto sistemalari radnoy. Mexanika korobka. Xullas do'stlar, top toza.
Maşine. Aka yangi yo'ldan dediniz aka. O'chirib qo'ydim kartanızı. Nimasini ko'rsatdim-da? Probeglarini. O'chdi, o'chdi. O'chdimi? Ha, o'chdi. Xavotirlanmang. 13 ekan. O bu archa barglarmi bu? Dadi, ko'cha sotasmiz. Yo'q, parkga borib turaman. Ha, parkga. Yo'q, qo'ymaysiz. Bo'ysaptlar biladi, nima qilish kerakligini mana. Zapaska pashti tushmagan ekan. Mashina toza, bitta shu kirlovsida bor ekan, 10 kirlovda. Zo'r, mashinasi zo'r. Aka, parkga boraman deb barglari sovg'an biladi, yoshi katta bo'ysaptlar. Narxini 11 ming o'tib beramiz deb turibdi. Telefon nomeringizni ayting bo. Mana 99lik. 99lik kodi bilan 1479 479 6081. 6081. Rustam aka. Rustam aka yangi yo'ldan. Yangi yo'ldan. Tamam, o'zingizga chiqadi. Xo'p, hurmatli obunachilar, Sergelidan mashinani tozalarini olishga harakat qilyapmiz. 2014 mokri asfalt. Aka molding tagida ikki yonda kraska bor deyapti. Motorlarni ko'rsatamiz. Birisi 28 ming yurganmi aka? Ha, birisi. Shu kapotlar yomon baqvat bo'ladi-da, Nexia'ning. Xo'p, gazlarimiz ostrovsin, 3-chi pakkalini. Nimalarni ko'rasizlar? Gemoroylar qilinmagan-a o'zi, zavod turibdi aka. Udari yemagan oldidan, mana ko'rasizlar, 2014 birkalar ham mana bu oldi, usulitlari. Sons gibrid motor. Ochilmagan-a hali aka. Yo'q, moypoy yemaydi. O'zi bilinmagan turibdi, top toza, o'rtoq obunachilar mana. Xudo xolasa xarajati yo'q aka mashinada. Bo'ldi, kapot tushgan. Akkumulyator ham yangimi deyman-da, salafonlar bilan turibdi. Mana balonlarimiz ham yangi. Temir diskka kalpakchalar taqilgan. 99lik 816 1853 ekan telefon nomer akaniki. Vitraviklar selo originaldan qo'yilgan. Kovriklarimiz bor. Faqat mana rushday ochiladigan ekan-da aka. Prostoyi, ana unaqasi. Qo'yib olsa ham bo'ladi uni. Audio sistemalarimiz zavod o'ziniki. Chixollar ham radnoy turibdi. Salafonlarni ham aka yechmatdi zo'r. I gilamlari ham zavod turibdi mana tagida o'ziniki. Bagaj ham ochlamaydi deb so'raymiz. Xo'p. Aka mana shu yerdan tagida boryapti kraskan ikkita tomonda. Atak DTP bo'lib, udar-pudar yemagan. Mana. Mana bu yerda bir qarshichi o'zi bilinib turibdi petno. Mana gazlarimiz bor. Xo'p, mana g'ish yo'l bermaganlarga ham xudo xolasa. Xo'p, damkaratlarimiz bor. Taglarini ko'rsatamiz mana. Na bunga yana nimasini tushib qoldi. Zapaskalarimiz ham yaxshi ekan holatda. Xullas g'ishni e'tibor bermaysizlar do'stlar. Mobodo yo'l bermay qolsang, nomer tanib o'ynar, uzoqroq yurasizlar. Narxini 7000 qancha edi aka bu? 7300. 300 o'tamiz-a? Variantlargacha? Yo, variant yo'q. O'rtoqlar variantga yo'q. Naqd bo'lsa 7300 kelishtiradigan joyi bor. Telefon nomerlarini aytdi, yozib qo'yamiz akanikini. Qayerdan edi? Shahardanmi mashin? Ha, Toshkent. O'rtoqlar mashin Toshkent shahridan mana. Balonlari ham aytdik, yangi, to'rtalasi ham bir xil ekan. Muratga telefon qilasizlar, mana shu Nexia 2 avtomashinam o'rtoqlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, Sergelidan davom etyapmiz. Cobalt mana tozalaridan desak ham bo'ladi. Bitta mana shu kirlodami aka? Petnosi? Mana shu yerda, mana shu yerda petnosi bor. Xudo xolos ustalaringdan ko'rsatib yuborasizlar, lekin 4-chi pozitsiyasimi bu anov avtomat? Avtomati. Chunki Sakadiska zavod chiqqan, balonlarimiz yaxshi holatda. Amortizatorlar ham yangimi deymanda aka, cho'tib qop qora turibdi. Xo'p, motorlarimiz 4-chi pakalini gazda 84 ming yurgan dedingizmi? 85. 85 ming yana yurgan. Oldilardan udar yemagan ko'ryapsizlar. 21 ga 22. 21 da oxiri chiqqan. Xullas tug'ilishiga sal oldinroq tug'ilib qolgan 22. Mana ABS-lari bor buni. I avtomat korobka. Nomerlar yozib qo'yamiz, qiziqsalaring biratga telefonlashasizlar. Nomerlar tonirovka qilingan-a? Xo'p, elektronli oyna ko'targichlari. Ha, poliklari ana o'ziniki, kojinni. 84 ming gina probeg, pashti 85 ham bo'lmadi hali. Yaxshi, top toza ich. Nechikan edi uni? 22 edi hatto. Mana orqalashtirmadan o'tib olaylik. Mana gazlarimiz bor. O, balonlar ham zo'r turibdi, damkarat kluch ham yasasi bor. Mana gazlari shaffof metan. Metanni shaffof turibdi, orqalari ham top toza. Mana yerda bitta miyatina bor ekan-da aka. Uni vakuumda qilsa bo'ladi. Bo'ladi. 14 ming qancha deb turdi? 700. 14 ming 700 o'tiladi. Kelishtirib. Variantchi. Varianti yo'q, Cheriz bank. Faqat varianti yo'q, Cheriz bank bo'lsa yordam qilinadi. Telefon nomerida yo'q-a? 90lik. 90lik kodi bilan 334 334 02 02 22 22 ga aloqaga chiqasizlar.
Maşina şehirdenmi deki? Telefonlaşıp gaplaşırızlar bıraklar. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Damas avtomashinamni Sergelidan 2020-yil. Qayerda oldidagi kreskasi? Mana shu nimasidanmi? Hashtag, yo'nalishda. Ha, mol pol kelib suzib olganmi? Yo'q, anaqa. Sirpanchi bo'lgan, hali kichkina turib bo'ladi, yoppa-zo'r bo'shanga borib urilgan, nima? Sal kirib. Qorda. Ha, qorda. Kecha qor. Balakat bo'lib qo'ydi. Mayli, mayli. Qolgan joyi tozami axir? Toza. Balon. Balonlarimiz yangi, temir diskada. Oynalar polni katta bolalarnikidan qilingan tonirovka. Olasan katta bolalarniki aka. Oho, gerplar yoqtir boshlarmi? Gerp o'zidan chiqqan aka. Signal zo'r, vazdushki signal. 146,000 vazdushni. Serenalar ham bormi yoki? Serena endi qo'ydirmoqchimiz. Keng yoshdan inshaalloh. 1 2 3. Nasib. I ko'vriklarimiz ham bor. Mobillarni ham tuzatgan bolalar, hozir ko'rsatamiz. Kolonkalarni zo'rini qo'ygan, oynalar tonirovka, balonlar, yaxshi gaz balonlari ham bor. Mana bu yerda miyatinasi bor deyapti ekanda kecha. Azgina miyatinasi bor ekan. Ana shuni aytyapsizmi? Ha, shuni. Ha, u bilinmaydi-ku. Mana orqalari ham bitta bratan achkida turibdi. Bu yerda yaxshilab ko'rinamanmi? Mana mana bunday ko'rasizlar. Shahar bor. Xo'p, mana ichlarini ham bitta ko'rsatib o'ramiz. Keng. Kolonkalar, udari, yorvoray ishin degan joydan. Tomlari ham polni zashta qilingan zamushdan. Narxi necha puldi? 8300 so'm. 8000 o'tamizmi uni? Ha, o'tamiz. O'tamiz. Mo'ljal 8 mi deymanda? 8 1 8. Ha, 8 dan pastiga bo'lmaydi-a? Yo'q, ko'taramiz. O'rtoqlar 8 dan pastiga bo'lmaydi. 2020-yil damasimiz. Kraskalari toza, bitta oldan yerdan endi. Sal nima bo'lgan ekan. Xo'p, telefon nomerini necha yozamiz? Kimniki o'zingizniki? 97-lik. 132. 132. 0202. 0202 aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu Damas avtomashinasi. Mashina shaharda. Ha, shaharda. Yaxshi. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Variantga yo'q, lekin bormi? Variant yo'q. Naqd bo'lsa tinch-a? Yaxshi. Zakonni qo'ygan mashina. Keta mana ular ham boshqacha qilingan mi? Baland tag'ilgan yoki bu yasatilgan? Ha, ana tegmasin deb beroq ochiladi. Ha, ha, mana mana. Skrab tashudi. O'rtalar berdi endi. Zo'r diskalar saka qo'yilgan bo'lganda, ha? Ha, saka qo'yildi. Buni yana qaytarib qo'ysa bo'laveradi. O'zimiz zaqib tashiyoramiz. Hurmatli obunachilar, Lacetti 1.6 avtomat 2012-yil. Birikta joyda petrollar bor ekan, hali ko'rsatib ketamiz. Xo'p, motorlar ana Velcro akkumulyator 2021 qo'yilgan. Choqlar radnoy, udar yemagan oldidan mana ko'rasizlar. Mana zavod bo'lib turibdi hamma joyi. Xo'p, yurgani qancha edi? 163. 163. Mana ochilmagan motorlari? Motor ochilgan, qilingan. Moy yemaydi? Yo'q. O'rtoqlar, moy yemaydi, motorlar qilingan. Ana bu joyda ozgina petnosi bor deyapti aka, mana shu yerda. Ha, mana shu yerda. Mana shu yerda, keyin orqani uni ko'rsatib ketamiz. Balonlarimiz. Bu paka yaraydi, lekin almashtirib yuborsalaring yaxshi, orqalari yaxshi ekan. Temir diskada kalpaklar ham bormi aka, yo'qmi? Yo'q, kalpak yo'q. Kalpak bitta taqib olasizlar. Kalpaklarimiz yo'q, xudo xolasa. Mana shu Lacetti 1.6 avtomashinamiz. Oynalarimiz tonirovka qilingan. Bagajni bosib yuboring birat. Bagaj bor. Orqa ola bo'ylar ham tonirovkada. Gazimiz yo'q, benzinda mashina. A mana ko'vriklar ham bor ekan bu yerda. Bor. Zapaskalar bormi? Ha, zapaska, damkarat, kluch, orqa germetikalarimiz zavod turibdi mana. Xo'p, mana shu yerda aka, petnosi bor dedingiz. Mana shu yerdami? Manet deydi-a? Ha, mana shu yerda petnosi bor. Yana ustalaringni ham ko'rsatib olasizlar. Xo'p, narxini 10 ming qancha edi aka? 10800. 10800 deb o'tib beramiz. O'tib beramiz. Variantlargacha. Yo, variantga yo'q. Variantga yo'q. Naqd bo'lsa o'tasiz. Variantga yo'q, naqd bo'lsa lekin o'tamiz deyapti aka. Mana ko'vriklari bor. Chixollar radnoy, lekin hali top-toza turibdi. Avto sistemalar hammasi o'ziniki mana. Ko'rishlaring mumkin. Telefon nomerlari yozib qo'yamiz. Mana ko'vriklari orqada turibdi. Avtomat i mana avto sistemalar hammasi o'ziniki. Torpedaga chixollar ham qo'yib qo'ygan ekanlar. Siz telefonlashasizlar. Nomeringiz necha aka? 90lik kodi bilan 001 26 ga aloqa chiqib, gaplashib ko'rib ustalaringdan mana shu Lacetti'miz 1.6dan avtomat o'rtoqlar. Mana avtomat qarovkalari ham yaxshimi aka? Uning xarajati yo'qmi ularda? Yo'q. Yaxshi. Telefonlashib olaverasizlar do'stlar. Xo'p do'stlar, Nexia 2 avtomashinamiz. Bitta kirlosda kraska bor, 2010-yil. Qancha yurganida? 151,000 halol yurgan. 3-chi pakelini gazlarda, 1.6 dons motor. Kansenerlari bor. Rullar gidravlik. Mana yemorolarni ham qilmagan, zavod turibdi. Udar ham yemagan. Mana bu birkalar ham zavod. Mana ko'rishlaring mumkin. Xo'p, kraska joyi do'stlar. Mana shu kirloda
Polni bo'lganmi aka, yo biron joyda petnosimi bormi? Qanday? Darvoza degan, aka. Ha, mana shuncha joyda bir qarish joyda petnosi bor. Atak qilinmagan ha polni. Daryo, aka. Yaxshi. Balonlarimiz yaxshi holatda turibdi. 15 talikmi bu? 14 talik, ha? 14 talik temir diskada. Ukalar uxlayapti. Mejikanlar bor. Putlar. Putlari bor. Yaxshi. Bagajlari hozir ko'rsatamiz. Bitiraylik. Akvaprint hammas qilingan. Mashin shumkada. Polni shumkada, akvaprintlar ham qilingan, hozir ko'rsatamiz. O'o, mana bularni zo'r qo'yibdi, lekin Nexia 1.6 deb. Gazlarimiz bor. Zapaska yo'q ekan, damkarat kluch. Mana orqa holatlari. Mashinalarni ko'rsatib ketaylikda, mana. Bunda ham suv yig'iladigan joyi bor ekan. Nexialarga tekkan kasal. Xo'p, gazimiz 100 talikka o'xshayapti. Lenovo hidroekstrator. Chevrolet deb mana bu Redline degini qo'yganmi shunaqa. Ko'rasizlar mana orqalarini. Uzoqlashtirib ko'rsatamiz. Bolalar nomini yozib ketamiz, telefonlashasizlar qiziqsalaring. Yo, ochiladi aka. Qanday ochiladi? Ha, mana men sirini bilmadim-da. Mana kovriklari bor, chixonlar taqilgan. Audio sistemalar ham yangi, akvaprintlar ham qilingan, qop qora qilib. Zo'r. Narxi nech pul edi? 6000? 6.5. 6.5 mingga o'tiladi, ha? Telefon nomeringiz nechchi? 95lik. 95lik kodi bilan 117 44 44 galo qachon chiqasiz? Mashin shahardan. Shahardan. Mana duvorliklarda ham ular yaxshisini qo'ygan ekan, mana baquvatidan. Bizga telefonlash. Variantga chaqa chiqadimmi yo'qmi? Variant kelishadi. Kelishiladi, telefon qilsa. Telefon qilsalaring kelishib olinadi variantga o'rtoqlar. Mana shu Nexia 2 avtomashinamiz.